Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz Hippo ERP tizimida qanday qilib balansni to'ldirish va qanday qilib tarifni faollashtirish jarayonini sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Buning uchun biz Payme ilovasiga kiramiz va to'lovlar bo'limiga o'tib Hippo deb qidiramiz. Va bu yerda bizga Hippo EDI va Hippo bo'limlari chiqadi. Biz Hippo EDI bo'limiga kiramiz. Va bizdan bu yerda INN kod so'raydi. INN kodni qayerdan olamiz? INN kodni Hippo akkauntga kirganda o'ng taraf yuqori qismida telefon nomeri turadi. Buni bosib INN kodni ko'rishimiz mumkin. Va bu INN kodni Payme ga kiritamiz. Va to'lov summasini kiritamiz. Next tugmachasini bosamiz va to'lovimizni tasdiqlaymiz. Tushirgan pulimiz Hippo akkauntimizdagi balansda ko'rinadi va boshqa tugmasini bosib tariflarga o'tib faollashtirish tugmachasini bossak tarifimiz faollashadi. Mana ko'rib turganingizdek hammasi juda oddiy. To'lov amalga oshirilgach tarifingiz darhol faollashadi va tizimdan 1 oy davomida cheklovlarsiz foydalanishingiz mumkin bo'ladi.